Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qaynonam yomonmi yoki men? Bu hayotda oilalarda qaynona kelin masalasi hech qachon tugamasa kerak. Bugun men ham turmushimdagi ayni mana shu mavzu haqida gapirib bermoqchiman. Gazetaning har sonida berilayotgan turli qismatlar haqida o'qib, ba'zan yuragim eziladi. Lekin gohida go'yoki o'zimga bir dardkash topib olganday biroz yengil tortaman. Nazarimda inson zoti boshqalarning kechinmalari, istiroblari haqida bilgach, bu sinovli dunyoda hammaning bir tashvishi bor ekanini tushunib yetadi va o'zining muammolarini bir chetga surib, undan-da qiyinroq vaziyatda qolgan insonlarning dardiga sherik bo'ladi. Shukr qilishni o'rganadi. Men ham hayotimdan nolib, oh-voh chekmoqchi emasman. Shunchaki ichimdagi gaplarni aytmasam bo'lmaydi. Shu sabab meni to'g'ri tushunasizlar. Qo'lingizdan kelgancha maslahat berasizlar degan umiddaman. Hozir yashab turgan xonadonimga kelin bo'lib tushganimga yaqinda 7 yil bo'ladi. Mana shu 7 yil ichida qaynonamdan ochig'i to'yib bo'ldim. Dastlab yangi kelinlik chog'imda qaynonamni yaxshi ko'rardim. Mehr bilan bag'rimga bosib yuzidan o'pib qo'yishni kanda qilmasdim. Ammo hozir nima qilib bo'lsa ham bu ayoldan ayro yashash orzuyim. Hozir bu satrlarimni o'qiyotgan boshqa qaynonalar meni berahim, oqibatsiz, eng yomon kelin rolida ko'rayotgan bo'lsa hayratlanmayman. Chunki dardimni kimgadir aytsam, darrov o'zimdan ayib qidirishadi. Qaynonamning ko'ngliga yo'l topa olmayotganimni ro'kach qilishadi. Biroq qaynonamning ko'ngliga hatto bolalari ham yo'l topa olmasa, men dodimni kimga aytay? Hammasi birinchi farzandimga homilador bo'lganimdan so'ng boshlandi. Tabiiyki, homiladorlik odatiy hayot tarziga ta'sir ko'rsatadi. Gormonlar sabab asabiylashganim, turli taomlar yegim kelgan esimda. Lekin bu ayib emas-ku. Hadeb ko'chana ovqatini buyurtma qilmay, uydagi ovqatni yesangiz nima qiladi? Qaynonamning bu gapidan avvalga juda qattiq xafa bo'lib yig'lagandim. Lekin nima qilay? Uy ovqatini hech ko'nglim tortmas. Bosh qorong'uligim kuchli bo'lgani uchun tanlab ovqatlanganman. Bir necha kun qaynonamning jahli chiqmasin deb faqat non va meva yeb yurdim. Oxiri bo'lmadi. Yana erimga aytib ko'chadan ovqat olib keltira boshladim. Shu ko'nglingiz juda nozik ekanda, kelin poshsho, dedi qaynonam ovqatlanib o'tirganimda yonimga kelib. Yana bolam bechorani qiynab, falon pullik narsalar olib keltiryapsizmi? Oyijon, o'zlari ham ko'rib turibdi. 4-5 kun och qolib ketganimni, dedim xo'rligim kelib. Axir ozgina tushunsangiz bo'ladi-ku. Uydagi ovqatni yeyolmayapman. Biz ham homilador bo'lganmiz. 3 tani tug'ib, katta qilib qo'yganmiz. O'g'lingiz yaxshi topsa, farzandiga ozgina sarf qilsa. Bu gapdan keyin kelinlik hayotimda birinchi janjal ko'tarilgan. To ko'nglim behuzur bo'lishi o'tib ketguncha qaynonam yeyotgan har bir ovqatimni gapiraverdi. Hattoki erim bechora onasining gapidan qo'rqib, kechqurun ul-bul narsalarni berkitib olib kelar. Men esa shosha-pisha yeb olardim. Mana shu kunlarimni eslasam, kelinlarni o'g'ri tomoqqa chiqarishlari asabimni buzadi. Agar qaynonalar tomog'ingizga kirayotgan luqmaning ham hisobini so'ramaganda edi, kelinlar ham o'g'ri tomoqlik qilmasdi. Kelin emas, qiz olyapman deya avvalgi tillardan bol tomadi. Qaysona qizining yeb ichiga nisbatan shu qadar pastlik qila oladi. Homilador ayolning ba'zi qaynonalar uchun zarracha qadri yo'qligini ana o'shanda tushunib yetganman. Vaqt o'tib, qaynonamning ovqat qizg'anadigan fe'li boshqa xarakterlari oldida hech narsa emasligini tushunib yetdim. Yoshi kattalarni ko'nglini topish oson emasligini, qaynonalar kelinning ishidan mudom qoniqmasligini juda yaxshi bilardim. Ammo mening qaynonamchalik oshirib yuboradigan ayol hech qayerda topilmasa kerak. Ayniqsa, mehmondorchilik paytida asab toralarimni shu qadar kemirardiki. Qatiqni nega bu piyolaga soldingiz? Boshqasiga soling. Xo'p, oyijon. Iye, ko'p solib yubordingiz. Bir qoshig'ini olib tashlang. Xo'p, oyijon. Endi kamayib ketdi.
Yana bir qoshiq soling. Xo'p. Yo'q, yo'q. Piyolani chetiga chiqib ketdi. Boshqa idishga soling. Iye, qaymog'i qatiqni yuzida tursin. Sochiqlarni qanday taxlanishi-yu, idishlarning joylashuvi, bir chimdim tuzning oshib ketishi. Xullas, eng mayda detallargacha qaynonamning aytgani aytgan, degani degan. Men mana shu mayda narsalar ortdan chiqadigan katta janjallardan chunonam to'yib ketganimdan so'nggi paytlar faqat tinchlantiruvchi dori ichib yuribman. Ehtimol kimdir qaynonaning kelinga o'rgatishi tabiiy hol deyishi mumkin. Qo'shilaman. Biz kichiklar bilmaganimizni qaynonalarimizdan o'rganamiz. Ammo bu qadar maydalashish kelin ham temirdan emas. Uni egovlaganday hamma narsani o'rgataverish, asablari ustida dutor chalganday ming'ir-sing'irlar bilan ezaverish to'g'rimi? Bilaman, gaplarim juda keskin, ammo men ortiq sabr qila olmasligimni tushunib yetyapman. Qaynonam uy ishlarida, yeb ichishda meni qiynashi bu hali hammasi emas edi. Turmushimizning ilk yillaridayoq erimni mendan rashk qilardi. Dastlab erim menga, oyimni menga muhabbati boshqacha, qo'yaver, ahamiyat berma derdi. Yangi kelin kuyovni hech yolg'iz qoldirishni istamaydigan qaynonalarni oz bo'lsa-da tushunsa bo'ladi. Shuncha yil boqib o'stirgan o'g'lini qizg'anadi deya tushunish mumkindir ehtimol. Lekin 3 oy yoz o'g'lini kravatda birga chaqchaqlashib yotamiz deb xotinini yoniga kirgizmaydigan onaning bu harakatini anglash, qabul qilish mumkinmi? Menga nisbatan qilingan bu harakatni qaynonamning meni yomon ko'rishdan boshqa narsa deb izohlay olmayman. Va shu o'rinda o'zini yoshligini, eri bilan muhabbatini unutgan qaynonalarga biroz insof so'rardim. Axir nima uchun o'z o'g'illari, kelinlari bilan yaxshi munosabatda bo'lishini ba'zi xudbin qaynonalar xohlamaydi? Mana shu kelin farzandi bilan butun umr yashashini, bir-biriga hamdard va suyanchiq bo'lishini nahot o'ylashmaydi. Oradan 7 yil o'tibdiki, qaynonam men bilan erim o'rtasida o'tiradi. Boshqa ayollarga o'xshab, o'z erimga erkalik qilishga ham qo'rqaman. Erim bilan bir-birimizga ozgina kulib qarasak bormi? Qandaydir bahona bilan janjal ko'tariladi. Bolalarni olib, qayergadir boraylik. Uyda yuragim siqildi deyman, umid bilan erimga. Oyimga yoqmaydi bilasan-ku, deydi u ham nochor. Xo'sh, unda qachon oilaviy qayergadir boramiz? Yangi kelinligimda-ku odamlar gapiradi deb birga aylanishga bormasdik. Hozir bolalarimizni ham xiyobonga olib borishga haqqimiz yo'qmi? Mendan nimaga so'raysan? Oyimdan so'ra. Bilasan-ku, xafa bo'lib oladilar. Menga aqalli bitta odam tushuntirib bera oladimi? Nima uchun bizda kelinlar eri bilan sayrga chiqishi global darajadagi muammo? Hammaning ham oilasida ayni shu holat deya olmayman albatta. Ammo aksariyat o'zbek yigitlari ayolini xursand qilishini qaynonalar burnidan ip o'tkazib olishgan deya baholashadi. Mana shu mayda narsalar shaxsan mening hayotimga, asablarimga naqadar katta ta'sir o'tkazayotganini narigi xonada uxlab yotgan qaynonam tushunarmikan? Alohida chiqib ketish men uchun shunchaki ushalmas orzu. Sababi erim yakka yagona o'g'il farzand. Butun umr mana shu ayol bilan yashashni o'ylasam, hattoki erim bilan ajrashgim keladi. Ammo uni juda yaxshi ko'raman. Aslida erim ham jabri deydi. Men bilan onasining o'rtasida har safar vaziyatni yumshatishga urinaveradi. Goh menga, goh qaynonamga kulib hadiyalar ulashayotgan, janjaldan keyingi vaziyatni yumshatayotgan erimning bu holiga rahmim keladi. U ham nima qilsin? Biri validasi, yana biri sevikli rafiqasi. Men qaynonasini chiqishtirmaydigan kelinlar toifasiga kirmayman. Agar ba'zi kelinlarga o'xshab puxta, pishiq bo'lganimda edi. Onasiga qarshi erimni allaqachon qayragan, bilganimdan qolmay, bezlarcha yurgan bo'lardim. Bunday ishlarga vijdonim yo'l qo'ymagani uchun ham tinchlantiradigan dori ichib, burchak-burchakda yig'lab yuribman. Menga ko'p narsa kerak emas. Xudoga shukr, hamma narsam bor, sog'lomman. Faqat qaynonam meni tinch qo'yishini, menga dushmanday qaramasligini xohlayman xolos. Shuncha yillar davomida uni ko'nglini olishga ko'p urindim. Natija yo'q. Menga maslahat bering. Nima qilishim kerak o'zi? Qaynonamning ko'ngliga qanday yo'l topay?
Ushbu xat muallifiga maslahat bering. Manzur kelgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.